Assalomu alaykum azizlar. Quyidagi testda dunyo bo'ylab atigi 3% odam testdan o'tishi mumkin. Xo'sh, siz o'sha 3% odamlar ichida bormisiz yoki yo'q? Keling, yaxshisi buni sinab ko'ramiz. Videoni oxirigacha ko'ring va aqlingizni charxlang. Ushbu 8 raqamlari orasida 8 raqami bo'lmagan 4 ta o'zgartirishlarni toping. Ushbu rasmdagi raqamlar 0 sonidan 25 sonigacha aralashtirib joylashtirilgan. Siz ularni 0 dan boshlab sanab chiqing. Vaqt tugaguncha nechagacha yetib borasiz? Izohlarda qoldiring. Ushbu k harflari orasida x sonini toping. Ushbu stikerlar orasida bir-biriga o'xshamagan bitta stikerni toping. Ikkita bir xil stikerni toping. Davom etamiz. Endi o'ng qo'lingizda 2 ko'rsatuvni, chap qo'lingizda esa OK ko'rsatuvini ko'rsating. Endi buni biroz murakkablashtiramiz. Ya'ni o'ng qo'lingizga OK ko'rsatuvni, chap qo'lingizda 2 ko'rsatuvni, o'ng qo'lingizda OK ko'rsatuvni, chap qo'lingizda 2 ko'rsatuvni. Mana shu mashqni 5 marta takrorlang. Ana endi buni yana ham murakkablashtiramiz, ya'ni 10 taga ko'paytiramiz. 10 marta mana shu mashqni takrorlang. Ushbu mashq aqlni charxlovchi mashqlardan biri bo'lib, buni ko'proq takrorlab turishingizni tavsiya qilamiz. Diqqat, yashil doira ichida qanday predmet yashirilgan? Quyidagi quduqlardan qaysi birida suv olib bo'lmaydi? Diqqat, rasmdagi xatolikni toping. Ushbu joyda dengizning oxiri yo'q, ya'ni suvlar yuradigan joyga daraxtlar o'stirilgan, mana shu joyda xatolik bor edi. Ushbu mashhur rasmda ortiqcha buyumlardan birini toping. Bu joyda basketbol to'pi ortiqcha edi. 10 soniya ichida 8 raqamini toping. Kartalardan birini tanlang va sizni yaqin orada nimalar kutayotganligini bilib oling. Birinchi karta sizga omad keltiradi. Kartochkalarda aytilgan fortuna ajoyib bir qator muhim voqealar boshlanishini bashorat qilmoqda. Agarda siz ikkinchi kartani tanlagan bo'lsangiz, ikkinchi karta sizga doimo orzu qilingan sevgini olib keladi.
U allaqachon mavjud va sizning yuragingizda gullab yashnaydi va tez orada zo'ravon rangdagi gul kabi gullaydi. Agarda siz 3-chi kartani tanlagan bo'lsangiz, 3-chi karta sizning rejalaringiz nihoyat amalga oshishini, narsalar amalga oshishini va orzularning amalga oshishini bashorat qilmoqda. Taqdir hayotingizda kutilmagan burilish yasaydi. Orzu ushaladi. Agarda siz 4-chi kartani tanlagan bo'lsangiz, 4-chi karta sizga muvaffaqiyat va yordam uchun barakani olib keladi. Sizga ishonganlarga minnatdor bo'ling va siz dushmanlarning xiyla va nayranglarini osonlikcha yengishingiz mumkin.